Qarshi davlat oliygohida fuqarolarni karantin vaqtida qo'llab-quvvatlash va maslahat berish maqsadida call markaz tashkil etildi. Koronavirus infeksiyasi tarqalishi bilan bog'liq epidemiologik vaziyat tahlili va nazoratini amalga oshiruvchi viloyat bosh shtabi tarkibida faoliyati yo'lga qo'yilgan markazda oliy malakali shifokorlar, yetakchi mutaxassislar va tegishli mutasaddilardan iborat markaz har kuni 24 soat davomida fuqaro murojaatlarini qabul qiladi. Koson tumani markaziy oziq-ovqat dehqon bozorida keng ko'lamli qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Bosh rejaga asosan keyinchalik bozorda harakat xavfsizligini ta'minlash tirbandlikni oldini olish maqsadida avtomashinalar to'xtash joyi va piyodalar yo'lagi quriladi. Hozirda reja asosida dastlabki ishlar yakunlangan. Yurtboshimiz tomonidan ilgari surilgan saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida Murushkor tumanida navbatdagi oziq-ovqat mahsulotlari o'z manzillariga yetkazildi. Tumandagi 4 ta sektordagi jami 145 nafar oilalarga ehtiyojini hisobga olgan holda oziq-ovqat mahsulotlari ulashildi. Murushkor tuman hokimi tashabbusi bilan aholining bandligini ta'minlash maqsadida 70 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga 2 boshdan jami 140 bosh zotdor ichkilar topshirildi. Qarshi shahridagi ehtiyojmand oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Saxovat va ko'mak tadbirlari karantin talablariga rioya qilingan holda amalga oshirilmoqda. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agrosanoat majmuasi ustidan nazorat qilish inspeksiyasining Asaka tuman bo'limi boshlig'i 10 ming dollar pora bilan qo'lga tushgan. Aniqlanishicha, bo'lim boshlig'i tumandagi fermer xo'jaligiga tegishli 44 gektar yerda qishloq xo'jaligi mahsulotlari to'liq ekilmaganligini ro'kach qilib, yer maydonini boshqaga olib berish bilan qo'rqitib, xo'jalik rahbaridan da'magirlik bilan 10 ming dollar pora olgan vaqtida ushlangan.